o'zimizga shularni yordam berishga. Agar bitta bir tadbirkorga yordamingiz tegsa, ko'mak bersa, kanalda biz yo'q shoxobchalarda ikkita rayonda 3 ta zapravkamiz bor. O'zim studiyam yaratmoqchiman, musiqali studiya. O'rgatma shu. Gaplashishni xohlaydi, xabaringizni o'rgatib. Yo'q degan ekan, bu yoqdan qo'shib bergan. Mana shu qizchaga, yonidagi yigit paytda u degan payt mana shu taklif bilan keluvdilar. Mikrofoniga yo'lda o'tmay yetishdi. Hali bundan daromad oldingizmi yo hali olganingiz yo'qmi? O'tgan yili oldik, keyin ikkinchisini qildik. Tomonda. Foydasini Mana shu yerga. Kesalashib qolmaysizlar. Ko'mirga ishlayotgan paytimiz. chiqqan vaqtini hech pul bo'ladi bundan. Bozordan so'raysiz. Qaysi tayyor bo'ladi? Yaxshi tadbirkorimiz shu mahallani, Adolat mahalla, Temiryo'l mahallani qo'ldan ishsizlarni oladilar. Men o'z yo'li ishsiz ketib tashlab bo'ladi deyman. Hozir ham ishiga yozib qo'yishman. Ishga qabul qilamiz. Xodimlarga Bir ish bilan aklat emas, shu 2 million. O'ziga bo'ldi. Har kuni ishlasa 3 million chiqadi. Mahsulot beradi. ayollarni ishga bemalol oladilar, chevarimizni qo'yadi. Agar yaxshiroq mahalladan ko'chaga chiqib turmaymiz. Boshqa joyga ish qilib, keladi desa keladi. Bular o'rtada yana qo'shimcha qo'shimcha salon ofisini yana ish ko'rdi. Keyin o tadbir qilib shu mahallani ismini Boshqa o'zimiz boshladik. boshqa qizlar bilan boshladi. Hozir ko'chani tayyorlamoqda. Buyurtmalar kerak, buyurtmalarga. Do'konlarga Bozor bilan gaplashib, juya qilib. Haqiqatda o'sha qizlar bozorga ketadi. Ham qizlar sotadi, ham shaharga. Yo'llari dastlab keladi. Yok, mana shundan bo'lib, qo'shib sarfida gapmoqchiman.
shu yer fermer hisobiga edi, biz orzu qilaydik-da, bizga yer yo'qdi. Biz bersin biza yerni. Prezidentimizga rahmat, ming marta rahmat, ukalarga rahmat. Mana shunda tashkil qilinay, farmon prezidentimiz farmonlari bilan bo'ldi-da, xudoga ming qatla shukr. Biz orzu qilaydik, chiqib ishonmaysizlar, xudoga rozi. Biz shu yerda nimasini fermerning paxtasini ko'p qilaydik. Paxta ekasiz. Oldingi paxta ekiladi. Aytadi fermerga, uka